Uyga bormoqchi bo'lsam, aytmay boraman. Chunki aytib qo'ysam, kutadi onam. Xato chiqib turar katta ko'chaga, deydi. Chidamadim, chiqib oldim, bolam. Hovliqib hovliga boshlaydi bizni. To'xtamay "Xayriyat, xayriyat", deydi. Yuzimga termulib termulib qarab, "O'zing yaxshimisan?" deb javdiraydi. Yana javobimni eshitmay turib, o'rnidan turadi, "Choy qo'yib kelay. Qornim to'q", desam ham quloq solmasdan, "Bir narsalar olib qo'yganman", deydi, "olib kelay". Ro'mollarini qiyshayganini sezmaydi hatto. Deydi, "Qani, dadang hozir shetda edi". Sabri chidamasdan kelinlariga oshxonaga zir zir o'zi qatnaydi. Bolalarimga deydi, "Buving o'rgilsin, senlarni sog'indim, jon bolam rosa". Bag'riga bosadi chin dildan suyib, qanida dunyolarni ulashib bersa. Ichimdan kechirim so'rayman undan. Qiz bola shunaqa ekanda, ona. Imkonim bo'lsa edi, tez tez kelardim. Sizni shunday intizor qilmasdim, ona. Xayrlashar chog'i bag'rimga bosdim. Sochlaridan o'pib yig'lagim keldi. "Endi tez tez kelaman, maylimi, ona?" O'ksib ketganini onam ham bildi. "Mayliga, tinch bo'lsang bo'ldi, jon bolam. Ko'rding, biz hammamiz omon. Mayli, o'shalarni aytganini qil, jon bolam. Ko'ngildan qolganing yomon. Bilaman, ortimdan uzoq qaraydi. Ko'rinmay ketgunimcha turadi yo'lda. Endi tez tez boraman deb niyat qilaman. Bilaman, bu niyat qoladi o'yda."